Sen mening jasadim Ukrainaga ko'milsin. Qabrim u keng dalaning eng o'rtasida bo'lsin. Poyoni yo'q ona yer va zangori Dnepr. Ko'rinib tursin menga vag'illab oqqan daryo, bilinib tursin menga. Dushman qonini daryo yub oqizgan zamon, elim topgan kun omon. Qo'zg'alarman qabrimdan, chiqib olay dargohga, xudoga topshiraman. Kelmay turib o'sha kun, xudo yo'qdir men uchun. Ko'mingni qo'zg'ang isyon. Kişanlar kulkul bolsun. İlk cengide düşmanın kara kanı tökülsün. Son uluğ ailede başlangıç erkin hayat. Sekingini men ham yad etip kılıngız şad.